21.06 Jiguli. Oq. Buni yili necha ekan? 90-chi yil-a? Salomlar. 16 million. Propan ustanovka. Bir kalta zavod oldi, 90-chi yil, 16 million so'm deyapti. Propan ustanovka. Oqmi? Qaymoq tortdi. Zadni moslari zo'r. Zavodskoy bagaj. Telefon nomerni berib yuboring. Shamol, shamol. Eshik shunaqa bo'ldi. Bitta joy chirigan, har ham shu yerda. Zavod stoy. Telefon nomeringiz. Datchiklarni ko'rsatadi, nechta gaz bo'lgan endi. Nechta? 16 million so'm, ha? 95 lik. Ayting. 610 53 58. 610 53 58. 58. Kelishilgan joy qancha? Buyladi qolishim. Men buni 20 25 deb turib nima qilaman? Naqd aytasan. Nulitsi sizdanmi? Sizdanmi? Qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. 28. 28? Yili necha? 2008. 2008. Injektor? Injektorman. Qancha yurgan probega? 88 ming yurgan, ha? 20. Injektor motor. 25 million injektor motor 07. Yili necha? 2008-yil. Propan ustanovka. Telefon nomeringizni berib yuborasizmi? 97 lik. 926. 926. 3340. 3340. Nulyetti Jiguli 21.07 yili oq. Udarcha injektor motor. Moshin qancha deyapti? Salom. 14 deyapti. 19 million. Nol birami? Nol biran aka bu? Ha. Nol bir. Yili nechchi buni? 80. 80? 19 million so'm deyapti, 80-chi yil ekan. Propan ustanovka. Ha, chiroyli taxlangan. Zoradan ham ko'rsatishim kerak. Opsiya. Oq Jiguli. 05 05 06.
21.07. Aka salomlang. Qancha deyapsiz? 24. 20. 20 million. Yili nechchi? 90-chi. 90-chi. Injektor emas, ha? 14 deyapti. Karburator. Qanaqa gaz ustanovka? Propan. Telefonimiz berib yuboring. 120-68. 21.07. Normal. Sakali istachalar. Qizil Jiguli. Qancha bo'ldi bu? 21.07 qizil Jiguli. Vaziyatni so'rab beraman. Motor. Komandir. Benzinda ekan hali. ₺89.16 million aytayapti. 21.07. Bitta nima qora? Salom. Yilim necha dedi? 84. 25 million deyapsan. Telefon nomeri? 99-753 75 85. Benzindan mı? Benzindan. 21.07. Motor 3. Acar motor. Yok ha? Motor 03. Motor 03'te. Aldığını kurtar çapa degen motora geldi. Pasla oras mı ki oldu? Ha. Bol şu müzikten pasla verin. Bir pasla var mı ya? Ne çıkıyor? 25 milyon sum. 21.07 oluş motor. Qancha deyapsiz? Assalomu alaykum. 18 deyapti yigit. Yili necha? 85. Propan ustanovka. Kelishilgan joyi qancha uni? Eshiklari och chotki. Telefon nomerimizni ayta olasiz? 93lik 667 667 35 79.
Bugün zor. Kilometr so'ralmaydi chunki kilometr rahmat. Yurib ado qilib olgan. Nima bilan xarajat qildi? 13. Jiguli. Bu Jiguli kimdan ekan? Sizdanmi, tog'a? Qancha deyapsiz? 15 million yili necha? 84. 84. Muzikani pastlab berasizmi ozgina? Bir minutak. Nolta. Propan. Propan ustanovka. Yozgan bizning imira. Telefon nomeri nechalik? 91. 91lik. 986 99 21. Bo'lgan joyi qancha tog'a buni? Toza ha tagi. 50 talik. Gaz balon. Oldu. Rahmat. Jiguli. Bu ham 06 ha. 06. Sizdanmi aka? Qancha deyapsiz salomlar? 20. 20? Yili necha? 79. 79 20 06 mı? Motorom 06. Motorom 06. Mashinam 06, motorom 06. 303. Benzinda mı? Benzin ha. Yan karburator bo'lgan ekan ana ishni. 05 originaldan bo'lgan. Men karburator. Siz bilan joyda turdim. Bo'ldi, rahmat. Telefon nomeringizni berib yuboring. 501. Aha. 6770 90lik. 6770 501 90lik. Rahmat. Nima narvon? Qapa nimaiz bu? Mana sizga Moskvich. Moskvich. Yili necha bu Moskvichda? 86. 15 million so'm deyapsiz. Assalomu alaykum. Telefon nomeringizni berib yuboringlar. 700 352 18. Metan ustanovka. Rahmat. Qancha ekan buni? Necha million? 25 million. Taqlab chiqdi. Niva. To'rtta balon tortadi. Nomer ham 404. Orqa oldi moslik. Bitta ustanovka. Qancha deyapsiz aka? Assalomu. Mashina. Qancha? Salom. 32. 32 million? Yili necha bu Neva? 88. Pravi qancha yurgan? Yurtdirsin. Ey, ancha ko'p yurmaganmi? Uyimiz yaqa-beqa ishimizga, minamiz tamam.
Telefon numar. Etoring telefon numar. 336-91. Aha, 336-91. 41-11. 41-11. Bo'lgan joy qancha buni? 25 millionga bermoqda. Mol bu Jiguli oq. Yili necha? 75. Qancha deyapsiz? 9 million so'm. Telefon nomeringizni beraverasiz. 731 51 56 54.